Endi bu bolani ahvolini ko'rishingiz mumkin. Вот так вот, вот так вот, а ты как будешь смеяться, как узбекский, сука, Джокер. Блядь, ты даже не стараешься, сука. Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Juda ham jiddiy video tarqaldi. Bu videoni ayollar va yosh bolalar, qizlar ko'rmasligini tavsiya qilaman. Chunki bu video juda ham jirkanch. Shunaqa iflos video, shunaqa maraz video. Bu videoni ko'rib boshim qotib qoldi do'stlar. Qaranglarda. Bitta o'zbekistonlik birodarimizga bitta yosh bola SMS yozadi. Aytadiki, uchrashaylik, unaqa unaqa. Xullas kalom qo'pol qo'yatganda bir unaqa nima ekanda, mana trans ekan. Yozadi pastavka uchun endi pastanovkada u endi o'sha shunaqa qilib tushirish spes grupa bilan bular maslahat qiladida yosh bolaga telefon qiladi yosh bola SMS yozadi SMS yozgandan keyin bu ham SMS yozadi qanday qilish bunday qilish o'rgatadida gapiradi u yoq bu yoq SMSlarni ham qo'ygan uni qo'ymayman do'stlar menga bitta podarka olib kel dedi bitta tarbiz olib boradi tarbiz oladi uyingda kim bor ota-onang bormi yo'qmi dedi bir o'zimman dedi endi qo'limni yuvaman deganda keladida shuni ushlaydida va pastava qilib juda qattiq urib qo'liga shunday qo'pol narsani berib rezinkani uni ko'rsatmayman do'stlar ayollar chunki meni ko'p obunachim ayollar bu qo'pol narsalarni ko'rsatishga ilojim yo'q do'stlar ko'rsatmayman ko'pincha ayollar ko'radi iltimos qilaman ayollar hoziroq chiqib ketinglar ko'rmanglar juda ham jirkanch video xo'p birinchi ikkinchi keyin buni dinidan so'raydi prezidentni haqorat qiladi bizni prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevni aytadiki seni prezidenting kim deydi prezidentimiz aytgandan keyin sen prezidentingni shunaqa qilasanmi deb qo'pol gaplar gapiradi dinni gapiradi payg'ambarni gapiradi xudoni gapiradi olloh olloh deb va ko'p so'kinishlar qiladi va bizni pastga uradi millatimizni o'zbek o'zbek deb ko'ringlar do'stlar bitta narsa aytamanda bitta inson uchun qancha millat va qancha dinimiz pastga urildi bitta narsa aytaman ayni haqiqat do'stlar hozir shunaqa telegramma odnoklassnikda ko'payib ketgan nima kerak sizlarga shunaqa narsalar Alloh subhanahu va taolo aql berganda nima kerak shunaqa ishlar? Siz bu yerga ishlagani keldingiz, shu ishni qilgani keldingizmi? Bu ish tasavvur qilyapsizlarmi? Hayvon bu ishni qilmaydi-da, odamning boshiga aylanmaydi bu ish. Endi bu bolani ahvolini ko'rishingiz mumkin. Знаешь, что это такое? Это моча. Ты сейчас должен её выпить, чтобы излечиться от педофилии. Ты готов? Да. Do'stlar, bu videoni men bu yerga qo'yilmayman, chunki ko'chalarim ko'p ayollar, qizlar shuning uchun mana pastda birinchi kommentariyada silka bor silka telegramma kanalim o'sha telegramma kanaliga kirib qonli videoni ko'rishingiz mumkin juda ham jiddiy juda ham qat'iy videolar juda ham qat'iy reytlar ketyapti ehtiyot bo'ling ko'zlaringizni oching bu bola sharmanda bo'ldi va siz ham sharmanda bo'lmang iltimos qilaman agar siz meni boshqa davlatdan ko'rayotgan bo'lsangiz bu videoni maksimalni rossiyada yurgan do'stlaringizga tarqating toki ko'zlarini ochishsin qonli obzor video telegramma kanalda hurmatli vatandoshlar aziz do'stlar kim bo'lishidan qat'iy nazar o'zlaringizga ehtiyot qiling sog' omon bo'ling ko'rishguncha xayr